Bizlər bugün bilan ilmoqli üstünçə, o'n va teskari ilmoqli üstünçələr to'qishni o'rganamiz. Kanalimga xush kelibsizlar. Biz bilan birga qolinglar, videoni oxirigacha ko'rib, like bosinglar hamda podpisatsiya bo'lishni unutmanglar. Birinchi zanjircha terib, bizga kerakli razmerda nakitli üstünçələr bilan to'qib olamiz. Tayyorlov qatori hisoblanadi bu. Keyin 2 yoki 3ta zanjirda terib yuqoriga ko'tarilamiz. Bu bizi birinchi stol begimiz bo'ladi, nakitli. Endi kurchog'imizga nakit olib, mana bizda agar ko'rayotgan bo'lsanglar, birinchi 3-chini o'rtasida mana ikkinchi stol begimizdan o'rtasi. Biz mana bu yerga to'qirdik, bu yerga to'qimaymiz, bu yer pevasiga to'qirdik-da mana. Bunga to'qimaymiz. Bu yerdan kirgizib mana orqaga chiqardik. Endi ikkinchi bilan uchinchi o'rni o'rtasidagi teshikdan chiqamiz. Hisobda ikkinchi stol begimizni belidan oldik. Olib, ipimizni tortamiz, chiqazamiz mana. Endi nakitli ustunchani to'qiganda qayli ikkitasini bitta to'qiladi va yana ikkitasini bitta to'qiladi. Mana bu ilmoqli ustuncha hisoblanadi. Yana belidan olamiz mana. Oldidan kirgizib, orqadan chiqazamiz. Olib to'qiymiz. Biz bu ham o'ng kurchokdagi o'ng petlalar deb ataladi. Bundan rezinkalar to'qisa bo'ladi. Bitta oldi, bitta orqa qilib. Nakitsiz qilib to'qisa ham bo'ladi buni. Maydaroq bo'ladi. Ilmoqli ustuncha, nakitli ilmoqli ustuncha, nakitsiz ilmoqli ustunchamizda xuddi shunaqa ko'rinishga keladi. Orqa tarafimiz bunaqa bo'ladi. Shunaqa yo'lakcha paydo bo'ladi. Endi hozir bu ko'rinishimiz oxirigacha to'qib olaylik. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Qiziqqan narsalaringizni kommentariyaga yozsanglar, talablarga qarab qo'limdan kelgancha sizlarga kerakli video chiqarib berishga harakat qilaman. Mana men oxirgi ustuncham to'qidim va eng oxirgimiz mana bizda 3ta petla bilan zanjir bilan ko'tarilgan petlamizni mana uchiga kirgizamiz. Mana kirgizib oddiy nakli ustuncha to'qiymiz va o'girib yana 3ta zanjir terib endi orqadan mana belidan oldinga chiqarib bu yoqqa o'tkazamiz, orqaga qaytaramiz va buni ham oddiy qilib nakli ustuncha singari to'qiymiz. Nakit olamiz, orqadan oldinga belini olib chiqdik. To'qib chiqazamiz. Bizda manaqa daroshkalar paydo bo'ladi. Agar orqada ham oldida ham bir xil qilib faqat o'ng petli bu teskari deyilsa, ilmoqli petla deyilsa, teskari ilmoqli petla deyilsa, faqat o'ng petlada yoki faqat teskari ilmoqli petlada orqani ham oldini ham bir xilda to'qilsa bizda rezinka paydo bo'ladi. Mana eng oxirgisida 3ta zanjirimizni mana 3-chisiga kirgizib oddiy nakitli ustuncha to'qiymiz. Chekalari shunda tekis bo'ladi. Mana bu orqadan ko'rinish.